Uyga gipgikamin qilish necha pulga tushadi? 110 kvadratli joyimiz inshaalloh mana bitibdi. Ustakalarimiz ishlayapti, ish jarayonidamiz. Abdulloh va Abdullatiflar hamma biladi. YouTube kanalimizda trendda bo'lib turgan ukalarimiz. Inshaalloh ukalarimizdan ko'ryapsizlar, sifatli ishlar chiqyapti. Ukalarimizdan to'liq ma'lumotni olishni boshlaymiz inshaalloh. Abdullatif va Abdulloh ko'rib turganlaridek o'sha trenddagi ukalarimiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Charchamang. Qalay endi bu ishlarni davom ettiryapsizlarmi? Ha, davom ettiryapmiz. Bu yerimizga necha kvadrat ketdi? 110 kvadrat ketdi aka bu. Bu yerga 110 kvadrat qilib berdinglar. Inshaalloh ustakalarimiz ishlayapti, ko'rib turganlaridek. Mana bitmagan holati, yarim holatda turibdi. O'ta chiroyli chiqyapti. Mana sifatlarini ham ko'rib ko'rasizlar, gipgikaminimizni. Toshlarimiz, yaltirashlari, shoplari birga bir qilib chiqarishyapti inshaalloh ustakalar. Abdullatif endi buni kvadrati 110 kvadrat deyapsiz. Necha puldan qilib berdinglar? Bu 55 mingdan qilib berdik. Kvadratini 55 mingdan qilib berdinglar. Necha kilo berdinglar buni? 50 kilo berdi bu. 50 kilo kiloga. Mo Versachilarichi, asha gipgikaminning ichida ketadi bular? Metri 15 ming. Bularning metri 15 ming. Ha, 15. Ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar, o'ta go'zal chiqqan. O'ta sifatli ishlashadi ukalarimiz. Xuddi kafeldek turibdi. Nima deysizlar endi bu ishlaringlar qanchadan beri qilyapsiz buni, Abdullatif? 3 yil bo'ldi, tan. 3 yil bo'ldi. Necha girdingiz, Abdullatif? 15 ga girdim. 15 ga girdingiz, Abdullatif. 15 ga kirgan Abdullatif oyiga 2000 ming bemalol tushirib turibdi. Xudo xolasa. Endi ukamiz ko'rib turibsizlar. Necha yoshsiz, Abdulloh? 13. 13 yoshsiz, ha? Bu ishga qachon boshlagansiz? Gipgikamin. 2 yil oldin boshlagansiz. Shu Abdullatiflarni sexida boshlagansizlar ikkovinglar. Teng boshlaganmisizlar ikkovinglarni? Uyda 1 yil ishlashgan, keyin 1 yildan keyin siz qo'shilgansiz bularga. Endi Abdullatif bilan ishlab, mana shuncha yildan beri ishlab yuribsizlar, to'g'rimi? Mana shunda gipgikaminda ancha o'rganib oldingiz, ha? Hozir men o'zim ko'rdim. Bitta yoshi katta aka, menimcha 30 dan tepadami aka? Tepada. 30 ga kirgan akamiz kelib, Abdullohni Andijon 80 metrligiga olib ketib, ukam o'rgatib qo'ying. Ishlarni zo'r qilib o'rgating menga ham, deyapti. O'ylanglar, 13 yasharli bolaga 30 yasharli bola kelib, shagird bo'lib kelgan. Aql yoshda yo'q boshqa narsada deganda emas, mana aql boshda. 13 yasharli bolamiz oyiga bemalol 2,5 ming pul topadi bu ukamiz ham. Ikkalasi bemalol zo'r qilib pul topishyapti inshaalloh. Xudo xolasa hozir sexiga boramiz. Sexidan ham bir chiroyli qilib video olamiz inshaalloh. Ertaga 80 metrlikka borib Abdullohni ishlarini ko'rsatamiz sexdan. Shagirdini sexidan, ha? Shagirdingizmi akamiz? Ismi nima uka? Akam ismi Zarifjon. Zarifjon. Qo'rqmay gapiravering. Zarifjon. Bo'ldi ekan. Qani bo'lmasam ketdik sexga. Endi buni necha kvadrat chiqsa bo'ladi? Chiqarsa bo'ladi. 60 kvadrat chiqariladi. 60 kvadratimiz necha pul bo'ladi? 3 million 300 ming. Endi shunda foydamiz necha pul bo'lyapti? 3 million 200 mingni yarmida foyda qilsa bo'ladi. Zo'r biznes. Ana ishonmaganlar uchun bir oyda 2,5 ming dollar, 2 ming dollarga bemalol ukalarimiz foyda qilyapti. Bemalol foyda qilsa bo'ladi, Abdullah? Bo'ladi. Qancha yildan beri foydalanyapsiz mana shu ishdan? 3 yil bo'lib qoldi. Ko'rib turibsiz, mana yangi biznes ham qo'yibsiz, o'zingiz uchun. Nima bu endi? Nomi nima buni? Biz tushunmaymiz. Jitkikami. Jitkikami? Ha. Shunda ko'chmaydi-mi bu? Ha, ko'chmaydi. Karcher bemalol. Ha. Nima qilsa bu ko'taraveradi. Ko'taraveradi. Buni uzoq saqlash uchun nima qilish kerak? Kilagidan foydalanib turish kerakmi? Necha yilda bir kilaylab turish kerak? 1 yilda bir. 1 yilda bir laklab turish kerak, o'zim laki bilan. Shunda zo'r turaveradi. Ha. Endi buni ranglari ham bormi, boshqacha Har ranglar? xil svetda. Istalgan svetda qilib beraverasizlar. Ha. Zo'r. Necha puldan buni? Buni kilosi 28 ming. Ha, bu kiloli, kvadrat emas. Kvadrat emas, kilosi. 1 kilosi qanchaga ketadi? 2,5 kvadratga bemalol yetaveradi. Inshaalloh 2,5 kvadratga yetaveradi. 2,5 kilosi 1 kilo sutkasiga. Qalin yuk yeyishiga bog'liq ekanda.
tekis va sifatli. Mana shu po'kakni ustiga yopishtirsa bo'ladimi buni? Po'kaklar ustiga ham bemalol yopishtirsa bo'laveradi. O'zinglar hech yopishtirib sotmadinglarmi buni? Biznesini yo'lga qo'ymadinglarmi? Yopishtirib o'zinglar sotishga? Endi. Faqat Devorga. devorga surkayapti buni. Asosan. Lekin po'kakka yopishtirsa ham bo'laversa kerak, yo'q bo'lmaydi. Bo'ladi. Xudo xolasa. Bundan ham ancha kvadrat sotgandirsizlar o'sha? Chiqqandan beri 5-600 kvadrat sotib qo'ydinglar. Endi ukalarimiz yangilik qilgan. Qayerga? Navoiyga tayyorladinglarmi buni? Necha ming kvadrat edi bu? 1,5 ming kvadrat a bu? Buni ustalari bilan jo'natib yuboryapsizlarmi endi Abdullachi? Ha, ustalarni jo'natib yuboryapmiz. Bu gipki kaminmi nima bu? Gipki kamin. Gipki kamin. Hozir 1,5 ming kvadrat Navoiyga ketadi bu. Молодец. Navoiylar sho'ru bo'laveradi bu yoqlarga. Bo'laveradi. Sho'r hech bola chiqarmaydimi bu Yo'q. gipki kamin? Ha, yaxshirasiz. Ustalar bilan jo'natib yuboryapsizlar xudo xolasa. Sog' ana. Bu jitka bo'yda abrazizga yopishtirib qo'yganmisizlar? Ha, gipki kamin yangilik bo'lyapti-ku. Aha. Ha, devorga yopishtirilgan holati. Ko'chirib ololmaysiz-da. Ko'chirib ham bo'lmaydi buni. Yo'q. Ama haqiqatan ham ko'chirib bo'lmaydi lekin. O'ta mustahkam bo'lar ekanda. Oldin hali faqirda sotilardi adashmasam bu, ha? Va faqirda sotilar 10 kilosi 280 ming bo'ladi. Ha, buni 10 kilosi 280 ming. Zo'r. Abdulatif siz nima ish qildingiz yangi yil? Masha. Xudo xolasa ukalarimiz ertaga Abdulloh Andijonga ketadi 80 metrlikka shogird bilan, ha? Shogirdingizga endi bir ishni yurgizib berasiz ekandayiz bormi? Xudo xolasa ishni zo'r qilib yurgizib berasizmi akaga? Yo sal-pal o'rgatib berasiz xolosmi? Zo'r qilib o'rgatib kelasiz. Necha pulga o'rgatyapsiz akani? Siz shogirdlarni necha puldan o'rgatyapsiz? Shogirdlar $550. 550 dollar. Yotoq joy qanaqa? Yemish yotog'ichi. O'rtacha bir hafta 10 kunda o'rganib ketishyaptimi? Ha, bir hafta 10 kun, 8 kun. Bir hafta 10 kun o'ziga bog'liq endi, necha kunda? 10 kunda o'rgatib yuboryapsiz, xudo xolasa. Zo'r qilib, joylarni qilib, Andijon mehmon do'st xalq bemalol kelib zo'r qilib o'rgatishyapti inshaalloh. Kanalimizda mehmon bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Foydali videolarni joylab boramiz inshaalloh. Bittadan layklarni gumbillatib bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Ko'rib turganlarda ukalarimizni nechinchi sexinglar bu? Abdulatif 3-sex. Hozircha ikkita sex iskalat bo'lib ketgan, ha, uje. Chunki istiqohoz, kile, tosh, hamma narsani dastavkasi yetkazib berishi, sotish ham bo'yninglarga olgansiz. Misol qancha ob'yomda qiziq yo'q-a uni? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Bo'ldi. Xudo xolasa. Aboylarda 700 berishga dastavkamiz bor. Ha, dastavkalaringlar ham bor, ha? Ha, aboyda.